kesemem. Tüygen bu fakir vermeyene yoldurasam mı? İstərdim ki, səmimi buysun. Bizi teatrımız Cünəm Kəmtərin teatrı. Şunun için aktrisi, aktörlerimiz hamısı dilidigi borunu, yasama sözler, onak sözlerini bilişmiydi. İndi qaragan sonra iki adam təcəyirov bub qaladı de. Hamamızam, belki yürek tar bub qaladı mı, ne kadar bilmiyim. Var, şuna kadar etler. Madinacı, bir hükmette cahli çıb qaladı. Lekin yumru var, cüddem hazırlı kəş. Madine ben, bana biz yaşlar orası da, biz de hürmetler balandı. Çünkü yaşlar bilan ham nafasladi. Bugün ko'rsatib ham yaşlar bob bo'ladi demoqchisiz. Menimcha shunday. Menimcha shunday. Debor yugursam. Sahnada onamizlar hayotdan ham dars berarlar sahnadan tashqari. Demak, urushsalar ham xafa bo'lmaymiz. Bilmaysiz, chunki farzandlar onasidan xafa bo'lmaydi-ku. Urushsalar ham to'g'ri yo'lga boshlash uchun urushadilar. Hech so'zni o'sha jahllar chiqqanda ko'p ishlatadilar. Jahllar chiqqanda. İşletmeydiler. Bitti karışları yeterli. Hamamız, bize uçalarımız ortağımızda. Uç doganı, ay kanı çıralı yapardız. Oşan için bize de cüdeyim çıralı otadırdı poliman. Çünkü biz yaşlıyını esliyemiz. Yaşlık bir başlık dedi ya. Yaşlıyken, yamanlıyken bir götken. Biz cüdeyim birbirimizde süyengemiz. Oşan için zor otadı. Bugün uşa hatıra en aziz, en nazik, en şirin. İn lezzetli hatıralar bizlerini birleştirdi. Bize kop tadbirlerde bir görürdük de fakat bu arada yapardılar değil. Adam bilmez mi hazır doğrusu ben heyecanda ben. Assalomu alaykum dedilar ki hayotda seni ikkita narsa dono qiladi. Bularning biri sen o'qiydigan kitoblar, ikkinchisi esa sen uchratadigan odamlar. Kun davomida 6 daqiqa agar kitob o'qisangiz stressdan yengillashasiz. Mana shunday go'zal do'stlar davrasi esa ruhiyatingizni allalaydi, sizga kuch beradi. Aziz bizni ko'rib turgan muxlislarimiz, Madaniyat va Ma'rifat telekanalidan uzoqlashmang. Dam olish kunlarida sizga haroratli damlarni hadiya etishga harakat qilamiz. Bugungi qahramonimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Madina xonim To'xtayeva. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Bolaligidan shaddod qizaloq Madinaxonsiz maktab tadbirlari o'tmasdi. Garchi u tarix fan o'qituvchisi yoki shifokorlik kasbini tanlashni orzulagan esa-da san'atga muhabbat hayotining mazmuniga aylandi. İlk rolini O'zbekiston Davlat Drama Teatrida Shuhrat Domlaning 5 kunlik kuyov spektaklidagi O'lmasxon roli bilan boshlagan Madina opa To'xtayeva 53 yildan buyon shu dargohda xizmat qilib kelmoqda. 100dan ziyod obrazlar ijodkori. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, oilali, ikki farzandning onajonisi va qator nabiralarning buvijonisi. Madina opa, bolaligingizdan juda to'palonchi qizaloq bo'lgan ekansiz. Dadangiz Mahmud Xo'ja aka harbiy. Onajoningiz Muharramaya shifokor bo'lganlar. San'atga muhabbat sizni qanday bir o'zini bag'riga oldi? To'palonchi qizaloqni. Bolalikdan to'palonchi dedingizmi? Ha? Hozirgacha to'palonchi. Hozirgacha. Rahmat senga. Demak, xarakterni, tabiatni, fe'l-atvorni o'zgartirib bo'lmas ekanda. Bo'lmas ekan, bo'lmas ekan. Lekin bilasiz Nozimxon, men san'atkor bo'laman deb juda shoshganim yo'q edi. Lekin oilamiz shifokorlar, bobomiz tabib bo'lganlar uchun Hoji Tayib degan bir katta bir tayib bo'lgan Shahantovurda. Ha, albatta doktor bo'laman degan fikr bo'lgan. Lekin meni qalbimda haligi butun xususiyatimda Madina degan insonda san'atga bo'lgan muhabbat ichida yotgan ekan. Ha, olov bo'lib turgan. Ha, olov bo'lib yurgan. Muzika bo'lsa ham, rol bo'lsa ham, va mashinaqa bo'lgan, lekin men bu
sanatlı bilgileri, sanatkar buluşu bilgileri de uylamayın mı? Aynıksa buluşumuzca siz şiiriyatının şaydası bulgenikensiniz. Şiir etken ingizde, hama uz da atraf ingizde yığılarken söz ispatı bulan. Bugün hem uşa en sadakatli, samimi dostlar. Biz ne kurup durganlarga vada verdik? Bugün evet. Madina Hanım Tuhtayevanı şu petkeşe açılmagan sırları açıladı. Şiirler ingizden. Bunu min sormakçıydım ama... Başıdan şiirik ötüp gittiler. Çünkü bolalıkta ciddi şiir yapsın sevgi deyken. O yaş koradı ya şiir. Ana, söz ispatı bulan. Parça yine bulut, çeksiz osmon. Adır ortadaki yalgız ayak yol. Barcha tashvishlarni unutup sodon qaytgim kelayotir. Yoningga butkul. Qismat mayin içtim. Açık ve tahır, tüydüm ihtirasın samavi küçün, dünyada odamzat yaşamaz ahır, fakat iradesin sınamak için. Parça yine bulut, çeksiz osmon, adır ortadaki yalgız ayak yol. Barcha tashvishlarni unutup sodon, qayta olsam edi yonizga butkul. Sizler tele ekranlar orqali ko'zingizdagi bir nigohlaringizdagi qat'iyat, bir boshqacha bir haroratni kuzatganmiz. Endi bugun bildik, harbiyning qizi bo'lgan ekansiz-da. O'sha narsa sizni ham o'sha ruhiyatingizda, shuuringizda bo'y basti bilan ko'rinib turadi. Lekin o'sha maktabda postanovkalar qilib, etyudlar o'ynab, baribir rejissyorlik, artistlik qilgan ekansiz. Bilib-bilmay. Bilib-bilmas. Qiziq. Lekin nimagadir yoshligimda o'g'il bolalar bilan o'rtaroq. Hozirgacha. Hozirgacha. Menga o'xshagan. Yo'q, siz demoqchi emas. Endi sizga shana qilyapsiz. Yo'q, sizga shana qilyotganim yo'q. O'rtaroq yoshlik o'tyapmiz. O'sha Mahmudxo'jani dadam rahmatlining 4 ta qizi bo'lsa, dadam rahmatlining 4 ta qizi ichidan meni o'g'lim dirdilar. Aha, demak harakatlar bo'lgan. O'g'lim dirdilar. Bu menga juda rohat bag'ishlardi. Ya, mana haqqi bo'lardi. Qani Vasila, dasturxon. Madina kelmasa, kesin keyin ovqatga o'tiramiz dirkanlar adam. Bu gap menga juda keyinchalik. Bu odamni, otamni o'g'ilsiz armonda ketganligi ma'lum bo'ldi. To'rtta qizi ichida e'tibor menga boshqacharoq edi otam tomonidan. Onam juda qattiqqo'l ayol bo'lganlar. Bugun 8-mart tozalashda birdaniga kirib yuvadigan mashinalar ishga tushib ketgan. Jim bo'lqa, lekin meni qalbim bayramman, bayram bo'lish kerak edirdim-da. Anaqa qarshilik ko'rsatar. Olayman menga, xomrayman menga. Baribir bugun ish bo'ladi, hamma yo tozalanadi. Dildilar. O'sha paytda dadam rahmatli kirib qolardi. Qo'llarida katta-katta haligi ipli setka bo'lardi. Har doim shu rahmatli shu ipli setkada to'ldirib narsa olib kelardilar. Keyin nima bo'ldi Madina? Ada, bugun generalni uborka kir. Hech qanaqa uborka yo'q. Bugun bayramdir. Qani men bilan kim ketadi desam, opalarim bari oyimdan qo'rqisharkanmi, bilmayman. Qayqisharkan. Birinchi odam oldiga men turib olardim. Kaltakdan qo'rqmasdingiz? Kaltakdan endi onam uncha urmaganlar. Faqat popisa qilardilar, qattiq ushardilar. Lekin Madina Pajon, baribir tarbiyangizning asosi onadan bo'lgan. Agar onangiz shunday qattiq qo'l bo'lmaganlarida siz bugun xalq ichida Madina xonim To'xtayeva bo'lib balkim tanilmasdingiz. Aynı dakikalarda bizni kuzatib turganlarga aytmoqchimiz ki, hozir fursat bor, dam g'animat, fursat g'animat. Ona joningizni hech bo'lmasa qo'ng'iroq qilib, ko'ngil so'rang ona joningizdan. Qadrlang, hammani ham borida e'zozlashimiz kerak, sevishimiz kerak. Aynı dakikalarda onalarni esladik, bitta alla eshitsak, keyin suhbatni davom ettirsak, Malika Pajon, nima deysiz? Juda yaxshi. Alla aytay tong palla, alla yo. Alla borligim menga daldi alla yo alla ho alla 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 yo alla borligim menga daldi alla yo alla bola yurgak
çekiler sevap. Allah ya vallay, Tanrım dip kıldım tavap. Allah ya Allah, ha Allah Allah Allah, Allah ya vallay, Tanrım dip kıldım tavap. Allah ya Allah. Yaşay yaşay yaşay. Onalarımız bor ekan, bütün mehrlarini, muhabbatlarini farzandlariga berishar ekan, ana shunday dilbandlar kamolga yetib, xalqni dardiga ish bo'lib, ularni ko'ngillariga go'zallikni olib kira olishadi. Va yana o'sha bolaligingiz haqida gaplashganimizda ko'zlaringiz boshqacha nurga to'lib ketyapti-da. O'zingiz aytayapsiz, teatrdan uzoq odam edim, san'atkor yo'q oilamizda, lekin dugonangiz bilan imtihon topshirishga borib, ular qolib, siz kirib ketibsiz. Bu omadmi yoki shu haligi aytganingizdek maktab sahnalarida boylar xizmatchilarini qo'yardim. Ja qiziq bo'lgan bir marta G'opir degan bola o'ynaydigan Majid degan rahmatli bo'lib ketdi endi. O'ynamayman dedi menga. Ha, siz bilan. Yo'q, o'zi umuman spektakl o'ynamayman. Madina bo'vasilam, bo'vasilam tez bo'linglar. Shu payt men o'zim o'ynayman deb shunda G'opir kiyimini kiygan. G'opir o'ynaganmisiz? Qoyil mana shash. Bilasizmi? Endi haligi Jamila tur o'rningdan dedi. Yalinma ularga desam, haligi Jamilani o'ynayotgan qiz odaya tomon bo'ldi dedi. Shunda qara, qinglaydi dedi mashinasiga dedi. Ko'zini ocha olmaydi. Tur dedim, yalinma ularga. Xalqqa boramiz, xalqqa deb kelgan gapni gapirayotman. Endi men uni so'zini yodlamagan. Endi bilmadim, nima bo'ldi? Tosh otishdimi, qarsayni kuchi shunchalik bo'ldimi, endi qarsay tomoshabin qarsaydi. Keyin men aytdimki, endi yana bilasizmi, chochimni bundoq kesib, mamki mo'ylov qilganman. Mo'ylov qilganman. O'sha paytda o'sha bola bilan urushib qoldim-da. Nima, o'ynamayman, o'ynamayman. O'ynamasang o'ynama, o'ynamasang men o'ynayman deganman. Shash bo'lgan ekan-da. Endi men aytamanki, ana o'shanda, endi o'zing o'ylasam, demak o'shanda san'atga bo'lgan muhabbat qanaqadir bir qonimda bor ekanki, bu narsalar madaniyat saroyi bordi. O'sha madaniyat saroyiga bordik. Bir to'da odamlar bilan. Esingdan madaniyat saroyida hali maktab tugmagan oxirgi imtihonlar 10-chi sinfni bitirayotganim. Ha, shuncha bordik. Ketdik bolalar bilan. Qarasak, sahna, sahnada pastda o'tiribmiz biz. Bu tomoshabin, tomoshabin bo'lib o'tiribman. Keyin o'rtoqlarim bilan o'tiribman gaplashamiz. Zo'r-zo'r. Kristofor Moiseyevich Kajevnik degan professor domlamiz bor edi. Endi keyinchalik keyin bir payt o'sha vazifa beryapti. Bir qiz, chiroylikkina qiz, Malika degan qiz. Keyin mana deydi, akang keldi armiyadan, kutib ol deydi. Endi hali qiz shunaqa uyalib ketyapti-da. Kto mozhet, kto zdelayet desa, ya dedim. Yo, endi qaray, Nozimaxon. O'sha paytda abituriyent bilan zritsili parkiga bormabman-da, ama sen zritsilsan, nega ya deysan. Keyinchalik shuna qilib chiqazib yubordi hali yigitni. Sultonida o'sha yigit. Xotiralar jonlanyapti. Keyin kursdoshim. Boshimdagi, ha, boshimdagi ro'molim chaman ichra deb haspirvaman. Yolg'onda ekan, qaray o'sha bispritni supuray. Bilganingizcha. Keyin supurayapman-da. Uf, charchadim, men aytdim, yana kesib qo'yim kelib qolar. Keyin bir payt yigitni kirg'izdi. Davay, zayzi dedi. Endi men eshitib turman. Keyin akajonim deb bir sakrab men bo'lman haligi yigitga. U bechora sulton silkinib ketdi. Rostdan silkinib ketdi. Na uyat bor, na hayo bor. Men bilganim yo'q, men endi akam shartta quchoqladim. Akajon keldingizmi? Oyi, oyi, akam keldilar deb ko'chaga chiqib ketdim. Endi qarsangni ko'rsangiz. Ha, tushunmadim. Sulton aka o'shaning uchun arz bo'lmay administrator bo'ldi. Qo'rqib qolganlar. Madina apa, shu asl
esnada talabalikka qabul qilindingiz. Qabul qilindim. Sizga kulib boqdi. Rahmatli edi. Endi shunaqa yaxshi odamlar edi. Juda domlalar ham zo'r edi. Kristof Formaysi shunda qo'limdan olib Hamid Abdullayev degan rektorni oldiga olib chiqqan. Sen qabul qilinding deyapti menga. Deysa, kelmadi. Ya uchusiz, shkola ishi ya ne zakonchila dedim. Keyin shu bilan o'shga qabul qilindingiz. Keyin shu bilan kirib ketdim. Endi uyga keldim. Oy Ibrohimali, mantiga xamir yoyayotgan ekanlar. Oyjon, men teatralni institutga kirdim, artistman desam. Bo'l tez-tez qo'lingni yuv. Men tugasam. Kechki yoshlar maktabida o'qidim, kunduzi institutda. Qoyil, qoyil, qoyil. Bugun, bugun ana o'sha yili, o'sha yili Kristof Formaysi 4-kursda Xotinlar ig'vosi degan spektakl olgan. O'shanda men siganqani o'ynaganman. O'shandan keyin men 2-kursga olinib ketdim. Qoyil, qoyil. Mana bugun Donapar. Mana men aytmoqchimanki, men endi bilmadim. Demek bu ichimda bo'lgan ekanmi, boshqaga bo'lgan. Menga turtki bo'ldi-da. Shu turtki bo'lib mana endi bu kasbsiz qanday yashar ekanman deyman hozir. Hozir ha? Hozir aytamanki, bu kasbsiz mayli shunaqa paytlar bo'ldi Nozimaxon. Men teatrga kerak bo'lmay qoldim. Lekin menga teatr kerak bo'ldi. Bir umr kerak bo'ldi. Hozir ham kerak. Shunda kerak. Kasal paytimda hali boraman, hali teatrga boraman, hali o'ynayman. Hamma mana shu o'tirgan artistlarni. Artistlarning o'zi tabiati shunaqa. Qadim zamondachi bir kishilar bo'lgan. Aşı kuşlarını kodanları rastaya mehmet geçeken de bana erkek o hatınını bitti kızın eti. Ne dediysem? Çünkü ulanı yelkelerden erkeklerini ketman düşürmez eti. Yegelleri buğdaynan o içkelleri sütü kaymak eti. Sinfdoshlaringiz bilan suhbatlashganimizda ular aytishdiki, Madinaxonni bolalikda maktab paytida u qadar san'atga oshiqtirganliklarini sezmaganmiz deyishdi. Ular bildirmay yurganlar deyishdi. Sinfdoshlar bilan tez-tez gaplashib turasizmi? Munira bilan gaplashaman. Bitta tez-tez gaplashish qaraq. Sinfdoshlardan. Xafa bo'lmang-ku, ko'pchiligini tanimayman. Har xil maktabda o'qiganmisiz? Hozir tani ular tanishadi. Lekin sizni yaxshi ko'radigan sinfdoshlaringiz ko'p ekan. O'zgarib ketgan. O'zgarib ketgan. Bular birinchidan eng kamtar insonlar va olijanob insonlar. Mana hayotda tanlagan kasb aktyorlik bo'lsa, artistlik bo'lsa, o'shani juda maqomi etib o'ynay olarlar. So'z isboti bilan hozir bir sinfdoshingizni taklif qilganmiz. Qani taniysizmi? Kutib olamiz. Tanıdım, vay, vay mübarek, vay canım. Ko'zlar aldamaydi. Bolalikdagi ko'zlar o'shandaymi yo o'zgaribdimi Madina opa? Ko'zlariga qarangchi boraypadi. Yo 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 yo. O'shalarga taklif turishlari shunda o'xshab turibdi. Voy muborak jon. Muborak opa eng birinchilardan kelib, bekatda sizni 3 soatdan beri kutib o'tiribdilar. Bu didor onlarini aytadiganlarim juda ko'p dedingiz. Shu paytda sezmaganmiz, nimagadir hech qasimiz bilan o'ylamaganmiz. Chunki menimcha bu iqtidorlarni bekitib yurganlar bo'lsa kerak bizga. Chunki biz rostdan sezmaganmiz. Qaysi jihatlari ko'zingizda hozir jonlanyapti? Ko'z oldimda o'qishga harakat qilishlari, qizlarga albatta kelib so'rashishlari, har bittaning guruhida juda ham sinfimizda ko'pchilik bo'lgan, hamma bilan kelib ko'rish olishlari, so'rash olishlari, eng muhimi hammani sog'liq bilan qiziqtirishi bizning qalbimizda qolgan bir mehrdir. Ko'chirarmidilar, ko'chirtirarmidilar, to'g'risi? Yo'q, bular ko'chirtirmasdilar ham, ko'chirmasdilar, o'zlari yozadi. Salbiy rollarni shunaqa o'ynab qo'yadiki, bir xillarda qattiq o'rnay olsammikin bularni deb qo'yaman. Yaxshi o'ynanglar rollarni, haqiqiy o'ynanglar. Premyeralarda borib birinchi qatorda ko'rganmiz, faqat chapay chalish emas, qalbimizdan shu darajaga yeta olganiga, shu xalqqa yoqa olganiga, shu rol o'yna olganiga, hamma uchun ma'qul bo'layotgan rolni ijrochisi bo'lganiga juda ham faxrlanib o'tirganmiz. O'zingizni kashf qilyapsizmi bularni so'zlaridan? Biroz bo'lsa ham. Kashf qilyapman. Voy muborakga, shunchaligini bilmagandim, qarang. Yillar odamni qadrdon qilar ekan, o'zgartirar ekan, kulib turardilar doim.
Hazır geçe kulüp tırptılar. Hazır hem kulüp tırptılar. Hazır. Bayan ayetişedik ki insan iki tane arsanda kadirge cüde keç yitadı. Bu yaşlık ve salamatlık. Biz imkaniyattan faydalanıp etmokçimiz kuşumça kılıp. Bana şunday güzel dostlar davrası. Bayan albatta aile bilen camul cam bulup oturuşunu ham kadirge yetiş gerek. Kuni kelip farzantlar uçurma bulgende ularını bağırıngizge boş kuyuşlarını ham soğunasız aziz onalar, otalar. Vaxt hanimat, fırsat hanimat. Bana bunday dostlarını yığışam hemişe imaz. Ularını oldu da yine bor buyingiz bilan, bastingiz bilan dilingizni ochasiz, quvonchingizni baham ko'rasiz. Demek dam olish kunlarida mana shunday haroratli, sururli onlardan o'zingizni benasib qilmang. Albatta ularning huzuriga shoshiling demoqchimiz. Madina Pajon, oilada eng yaqin do'stingiz kim? Sirdoshingiz. Qizim deyil. Ha, o'g'lingizchi, xafa bo'lmaysizmi Dilshodjon? Siz birga yashaysiz-da, lekin qizlari sirdosh. Oramizda urushib qolamiz-u. Baribir yaxshilik qilib shunaqangi yana do'st qilaradi o'ziga. Ha, kim birinchi urush boshlaydi? Dono Pajon, haqiqatlarni ayting, haqiqatlarni. Tan olganing uchun qo'ymang, gap yo'q. Tan olishim san'at. Lekin yarashishga men yarasa bu urushni boshlayman. To'g'ri, Malika rosti. Bilmiyorsun. Ama doğru gap gapiraman de. Ha, doğru gap yokmaydı. Mayli, mayli. Doğru gap yokmaydı. Dilshodjon qanaqa? Ona bilan do'st bo'lish mumkin mi? Ha, oyim bilan do'st biz. Va sirlarimiz oshnamiz degan. Oshnamiz. Gapirmay. Endi balog'at yoshida sevgi, muhabbat degan narsa qalbga ildiz otadi-da, o'sha paytda ham bemalol ayta olganmisiz yo bo'lmasa? Ha, sirlashganman, aytganman. Qo'rqmay. Yo, qo'rqmaymiz biz, aytaveramiz. Bizani oyim erkin tarbiyalaganlar. Unaqa siquv ostida uni qilish mumkin emas. Buniqa endi to'g'ri. Lekin erkin bo'lganmiz-da, biz ham aktyorman. Aktyorsiz. Birga o'ynaydigan paytlaringiz bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bir-bir shu sahnaning orqalariga o'tib qolsam, nima qilib yuribsan bir chiqmay qolsam bir chaqirib. Ha, o'xshamay qolsa. Ha. Nima qilib yuribsan bu yerda deb bir-bir baqirib qolarlar. Qo'ymanglar. Tinch qo'ymanglar. Butun kuzatuvdaman. Baqirib qoladi lekin. Kuzatib qol, kuzatuvdaman. Ha, demak qochib yurasiz ko'zlaridan. Iloji boricha. Iloji bo'lsa qochib qolaman. Bu narsa masalada. Shunga. Birga o'ynagan rollaringiz bormi? Birga o'ynagan rolimiz Ilhaqda o'ynaganmiz. Hamisha ham o'g'il bolalarda g'urur baland bo'ladi-da, dardi dilini yoki bo'lmasa dil izhorini ochiqchasiga ayta olmaydi. Sizga hozir shunday imkoniyat beramiz. Onajoningizga. Qiynagansiz, to'palonchi bo'lgansiz, ayta olmaganlar hattoki dugonalarga ham. O'zingiz uzr so'ramagansiz. Mana hozir sizga imkoniyat. Nima desam aka? Boringizga shukr, ona. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim mana shunaqa do'stlaringiz davrasida ochilib, kulib, o'ynab yurib umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Eshikdan murilab, "Ona, ovqat yedingizmi?" deb keladi. "Ona, ovqat yedingizmi?" deb so'raydi. Aytib, "Baraka top. Nima yeysiz? Nima olib kelib bering?" Mani onam qizil atirgulga o'xshaydi. Xushbo'y ham mana yoshlar ulug' bo'lsa ham haligacha shijoatlar baland. Hech ham orqaga qarab yurmaydi, faqat oldinga qarab yuradi. Manam kelajakda onamga o'xshashini juda ham xohlardim. Qizingiz haqlarida boshqacha bir muhabbat bilan gapirdingiz. Sharos xonam navbatlarini kutib turibdilar. Qarsaklar sadosi ostida kutib olamiz. Sharos xonam, turing, turing. Dugonam de gaplashamiz bemalol. Shu paytgacha shunaqa akajonim hozir aytganlarida erkin tarbiyalaganlar. Har doim bizdan fikrlarimizni so'rab kelganlar. Inobatga olganlar. Lekin teatrga juda ham jon fidoliklari bilinib turibdi. Ko'p vaqtlari ishda o'tgan. Sizlarni tarbiya bilan hamisha ham siz xohlaganday shug'ullanishga vaqtlari bo'lganmi? Rosta faqat. Bo'lgan, bo'lgan. Bizi ham o'zi katta bo'lganmiz teatrda faqat. Orqasida. Masalan, men o'zim bilan solishtirardim-da, oila tutishi, bolaga qarashi, saranjon sarishtaligi ko'p aktrisalarda yo'q. Bolalarni tarbiyasi. Shuni o'zi ibrat demoqchisiz. Endi men ko'proq meditsina sohasiga qiziqardim. Uyda hazil-huzul qilib, biz uyda artistimiz.
bizani gaplarimizni tashqaridagi odamlar esa hayron bo'lib qoladi. Juda ham uchalamiz o'tirsak, suhbatimiz bir piyola choy damlab ertalab kecha o'tiramiz gaplashib. G'amlarini ham hattoki mana teatrga borgilari kelyapti, ba'zan chaqirishmasa ham shuni ham ochiq-oydin aytadilar. Ichingiz boshqacha bo'lib ketadimi? Ha. Aytadilar. Bo'ldi, dam oling onajon, yetadi demaysizmi? Yo'q, yo'q, demayman, chunki onam ishlamasa-lar kasal bo'lib qoladi. Erkin Vohidovda shunday satrlar bor. Menga tosh otdi bir g'ofil, kechir yorab, kechirdim men. Uquldir banday g'ofil, kechir yorab, kechirdim men. Haqiqiy sadoqatli do'stlar mehr muhabbatga to'la va kechirishga shay bo'lib turishadi. Dasturni boshidan sabr qilib navbatlarini kutib turgan ana shunday go'zal do'stlarga so'z aytish navbati yetib keldi. Kashf etdim bugun Madinani. Ha, ochilmagan qirralar ochilyapti. Şu o'sha sirlar yoshligidagi paytlari esimga tushib ketdi. Skameykada to'g'on rejam etib Isomat Ergashov birinchi sahnada ko'rganimda Madinani men Pavka Karchaginda ko'rganman. Qizil etikchada o'sha yonib turgani esimda qolganda. Yonib turgani. Keyin esimda qolgan narsalar hozir mana gapiryapmiz. Mani o'g'li bola deyishardi deganlardan teatrda yosh qvardi teatrda Aliga hovlida skameyka bo'lardi. O'sha skameykada o'sha to'g'on rejam etib, Isomat Ergashov, Turdibek Sodiqov, juda ko'p-ko'p artistlar o'tirardi. Bitta Madina. Yo. Turdibek Sodiqov. Madina sochlari qirqilgan, hali ko'zlari ko'zi esimda aniq. Ko'zi o'zgarmagan. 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 Qizida yaqqol qaray. Shunday ko'zida. Go'zallik. Madina o'zgarmagan, bir xilla o'zgaradi, o'zgarmagan. Ushlarni ichida erkin bir qanaqadir o'zini bemalol his qilib turardi-da, men o'shanga hayratlanib o'tib ketardim. Hozir endi hayratlanishlarimga javob bo'ldi. Biz Madina bilan ko'pincha uyga ketardik. Endi Madinani men bir ikkita narsalarini gapirsam, endi bu ekranda gapirib bo'lmaydigan narsalar shekilli deb. Mumkin do'stlardan. Yomon kuldirardi Madina. Abdulla Oripov, O'tkir Hoshimov, Ergash Masafayev. O'sha büyük odamlar bizi oramızda yürüşardı. Bizi ular bilan, ular juda ham hoksor odamlar edi. Ularning asarlari qo'yilardi, ularning spektakllar teatrda tug'ilardi. Ular ichimizda yurardi. Biz ular bilan hazillashib yurardik Abdulla kala bilan. Mana bitta o'sha paytda Ergash Masafayev O'zbekiston qasidasini qo'yganlarida asosan she'rlarni Madina o'qirdi. Asosiy she'rlar o'sha bizga o'tdi haligi g'ildiraylar. Bu payt ahamiyat bermaganman. Televizor bo'lardi-da, o'shanga g'ildiray o'rnatdir. Artistlar shu tere bo'lib yurishardi-da. Spektakl kompozitsiya O'zbekiston vatanim manim degan she'riy kompozitsiya Abdulla Oripov ssenariysi asosida. O'shanda rejissyor keyin o'yil tushunganman. Bekorga Madinani tanlamagan ekan. Madinada nutq juda ravon bo'lgan. Xotirot degan she'rlarini esladi.
Afsuski, aynan o'sha madaniyat va ma'rifat telekanalini kuzatib turgan tomoshabinlarimiz ham ushbu satrlarni sel bo'lib tinglashdi. Ana shunday haqiqiy iste'dod sohibalarini O'zbekistonda tug'ilib, bizga xizmat qilayotgani aziz muxlislarimiz barchamizga muborak bo'lsin yana bir bora. Xush ko'rdik, xush ko'rdik Malikpa. Juda ham chiroyli boshladingiz suhbatni. O'sha suhbatimizda Madinapa kimlarni aytsak ekan, o'zim aytsam noqulay dedilar-da, lekin do'stlari shu qadar ko'p ekanki, navbat kutib turganlari ham bor. İçim to'la gap. Yo'q, ham gapirsam kerak. 55 yildan beri birgamiz kursdoshim. Eng qobiliyatli, eng erkin, eng badiiy xarakterga to'la inson Madina bo'lgan. 50 yil o'tgandan keyin shu teatrda spektakl qo'ydim Sadoqat. Zo'r o'ynaganlar. Siz anchadan beri orzu qilib kutayotgan qaysi do'stingizni uzoq kutyapsiz? Isimlarini bir necha marta zikr etdingiz. Kursdoshlaridan kim? Hamida. Hamida pani taklif qilamiz. Kela qolib. Ana, ana. Ana bu mashinani bilan. Mana mana shu atrofida san'at sirlari ochiladi. Ha. San'atkorlar gapiriladi. Madina Pajon, lekin bugun ko'rsatuvsiz haqingizda. Marhamat. Birinchi ustozi Madina. Aa, mana sirlar ochildi bugun. Eslaysanmi? Chidayman. Esle, voy chidayman. Chidaganman. Guliyadan bulbulimdan ayrildilar. Bu teatral eski kirgan man uyga olib ketganman de. Ey tayyorgarlik. Mana de shuni. Kichkinagina Gulbahor monologi, tur og'iz gap, yotlamayman. Keyin olib ketganlar. Madina opa. Madina opa uyga 2 haftacha turganman tayyorgarlik ko'rib. Ishlaganlar hech notavon so'zini eslasam, tovonni eslab, notavonni eslayman. Shunaqa to'g'rilab, tayyorlab ustozlik qilganlar. Ustozlik qilganlar. Shuning uchun ustozim bir tomondan. Albatta, ustozim. Endi hozir siz ustoz bo'larkan. Ustoz. Ustoz emas, do'stmiz. Sadoqatni qo'ygan ekansiz. Ishlash jarayonida qiynagan jihatlarni ham ayting. Bu ehtirosli. Ehtirosli deganim bütün hissiyotini, bütün borlig'ini fido edi. Bor beradi. Sahnada misol ko'rish juda ham yaxshi. Yaxshi. Misol o'ynayotganda ajralib turadi sahnada. Nutqi bilan, shijoati bilan, o'sha ichki bir tug'yon bilan, hissiyot bilan yoriboradi sahnada. Ajralib turadi. Bu hissiyot endi ba'zi bir joyda kerak emas bo'lib qoluvdi. Ortiqcha. Ortiqcha ham bo'ladimi? Yo, ortiqcha qandoq. Biz o'zbek teatrimizda o'zi aslida mana kurashib kelaman, institutda ham. Bir pasta o'ynayotganda hissiyot bo'lsa, yig'lasa, dodlasa, jilovlab hali oxirgi sahnasi bor. Juda mas'uliyatli, murakkab timsol yaratganlar. Ming afsus, bu kino olishmoqchi edi. Avvonim surnaylarning navosidan mast bo'lib yor-yorlarga yetolmagan bog'bonim do'stlarining davrasida g'osh turib otaman deb aytolmagan bog'bonim to'yda o'ynashlik menga dastqimat bo'lib Das kommt.
40 yılda içinde münakı güçlü rol oynamagansız. Şunaki güçlü narsa oynadılar. Osha sadoqatda. Sadoqatda. Men afsus, bu repertuarda onda sonda qo'yiladi. Bu men nazarimda yutug'i, juda katta yutug'i. Oxirgi sahnasida kurashganmiz. Talashganmiz. Yo, men chidolmayman, ichim to'lib toshib ketyapti. Men yig'lamasam, yig'lama, kulib gapir, kulib gapir. Mana shunaqa. Salomatlikni kim o'ylaydi sizlarni? Yo, bizda rus tilida kompensatsiya deydi. Qachonki qanchalik ko'p inson sarflasa, qanchalik yaxshi bo'lsa, shunchalik keladimi? Qaytib keladi o'sha. Ketgan asablar ana shu o'ynagandan keyin ikkita hissiyot bo'ladi. Ham obraz o'ynadi, ham o'zini kuzatadi. Zo'r o'ynadim degandan keyin, olqishlardan keyin hammasi joyiga tushadi. Madina opamdan to'g'risi qo'rqaman. Bularni ko'rinishlari chiroylidi, ko'zlari, qoshlariga xolosimki, qarashlari o'tkir edi. Ko'zlarini ko'rganman-da, ko'zim anaqa bo'ladi, sal qattiq qo'l insonni bo'ylaganman. Sekin-sekin birga ishladik, birga rollar o'ynadik. O'sha laqma kiyodonam o'ynadilar, otasini qizdonam o'ynadilar. Juda ko'p spektakllarda birga o'ynadik. Lekin men bularni hozir mana Malika opam gapirdilar, Hamida opam chiroyli. Mana bular sinfdosh qarang, o'tirishi kimgadir nasib qiladi, kimgadir nasib qilmaydi. Sinfdosh kelib tabriklab o'tirdi. Madina opa, baxtlisiz. Baxtlisiz. Madina opamdagi o'sha nima deydi? Hozir juda chiroyli Hamida opam gap yorqali tashlanish sahnaga bo'lgan muhabbat. Men eslamasdan, gapirmasdan ilojim yo'q. Bahodir Yo'ldoshev ustozimiz shu men bu Didor studiyasidagi ko'rsatuvni ko'rib qoldimda bitta gap gapirdilar-da. Aytdilarki, havas boshqa, ishq boshqa dedilar. Sahnaga, san'atga ishqing tushmadimi, sen san'atkor bo'la olmaysan. Ishqi tushgan odam o'tiribdi-da. Bular ishqi tushgan, chunki yonadilar-da, sahnada yonadilar. Faqat yaxshi taraflarini aytyapsizlar-da. Qo'rqyapmiz deb yomon tomonlarni. Aytdingizmi? Yo'q, Muhabbat opa, siz ayting. Yomon tomonlarini bilmayman-u, lekin tez jahl chiqib qoladi-da. Mana. Juda tez jahl chiqadi. O'sha paytda keladi, gapirib tashlayveradi. To'g'risida. Yo'q, keyin o'zi tushadi. Keyin, ha, telefonda gaplashamiz. Madina, nima unaq qilding desam, o'rtoq kechirasan, men shunaqa bo'lib qoldi deydi. Dilshod, mana biz gastrolga birga borganimizda havasim kelardi. Buni qon bosimini o'lchagani kelardi. Har daqiqada ona qon bosimingiz o'lchi, bir havasimiz kelardi. O'g'il bola mana shunaqangi onasiga mehr qo'ygan. Qiz bola o'zi yo'liga, lekin o'g'il bolani onaga mehr qo'yganini haqiqatan ham. Shu sinfdoshingiz chida olmayaptilar. Nimanidir aytmoqchilar, marhamat, imkon beramiz. Xizmat ko'rsatgan aloqachiman, Xudoga shukr. Hozir aloqa kompaniyasida menejer bo'lib ishlayman. Inson qalbi bilan aslo o'ynashma. Inson qalbi bilan qilmagin hazil. Inson qalbi oftob aks etgan chashma, goh bulutday yengil u goh tog'lardek zil. Baxtdan to'lqinlanar, sevgidan yashnar, mumkin istirobdan ba'zan tolishi, goh olam xayoli bilan u yashar, mumkin o'z dardi ichra qolishi. Shunday soatlarda sen uni tushun, nohaq hukmlardan saqla azizim, axir samolarga ham yuksalmoq uchun lozim bo'ladi-ku xalq qiluvchi zum. Hayotni to'y deya o'ylama faqat, yolg'iz tabassumdan izlama baxtni, yurak xazinasi erur qatma-qat, va'dadan farq etkin mustahkam ahdni. Ammo ba'zi aytgan samimiy so'zidan chaqib yurmagin o'zingcha ma'no, bir g'araz izlama qoshu ko'zidan, o'ylama u nodon faqat sen dono. Onsonmas insonni qalbini bilish, rang-barang fe'l-atvor o'y mulohaza. Senga nomaquldek tuyulgan bir ish maqul kelib qoladi boshqaga ba'zan. Ikir chikirlar to'rida qolib, tirnoq orasidan kir qidirgan zot bo'lmas inson qalbini qolibga solib, hech qachon qolibga sig'magan hayot. Qoyil, yashang. Madina opa,
sınıftaşıyız. Eğer aktrisa bulganda nollarınızı yarım takılışları tayin eken. Yakşam aktrisa bulmapsız. Rahmat. Rahmat. Açıdı ki bazıda kuzlarımız kuz yaşsız yığlaydı. Kalplarımız ise şikayetsiz ağrıydı. Ama bana bunday dostlar her kanday halatta uşa kalplarga malham bula alışadı. Şagırtlarga hazır söz beramız. Ondan avval Dono xonim, Bobo xonimga söz vermesek bizni kuzatıp durgan tomoshabinlar bizni keçirişmeydi. Merhamet Dono opajon. Hammadan ham ko'proq siz aynan Madina opa haqlarida ko'rsatuv qilishimizni xohladingiz. Ertalab 8da, 7:30 da telefon qilaman unga har kuni. Har kuni. Madi qalaysan? Bu bechara jahli ham chiqadi. Bolalarni ey Dono opa yana telefon qilyapti deydi. Telefon qilmasam uzr yo'q. Beshta turadi. Kechirim. Yo'q, men hammaga telefon. Hamidaku o'z yo'liga, u Hamida bilan soatlab gaplashamiz kechqurunlaringiz. Bazen bir paytlar bo'ladi, azgina uzoqlashib qolamiz, lekin yana hayot yuray bir kubari bir. Hammamiz. Madinochka, kamchiliksiz odam bo'lmaydi. Kamchiliklaring bor. Aytavering, o'zing bilasan. Urushib qolsak-chi, mana men o'zimcha men to'g'ri gapiraman deb o'ylayman-da. Keyin o'zim uyga borib siqilaman, noto'g'ri gapirvordim, baqirvordim, gapirvordim desam, o'zi telefon qiladi menga. Birinchi bo'lib, ha? Birinchi bo'lib. Kema uyalıp kalama. O deyiligimiz nimadan? Uşa Ergaş Masafayev bizge düşündürgen. Sen aktörsen. Halkın hizmetkarı sandın. Topa doğru. Ya bazda yürüp koyan değil mi bazda aktörler? Bazı birle. Onaka bize düşündüremeyimiz ulege. Akin, barbar hamamız 2 metre joyga ketamız ku. Ululik öz yolige. Misol uchun o'sha sadoqatimni hech qaysi teatrda qo'ya olmas edim. Ali sahnada yiqilib qo'lini sindirgan. O'zingizmi? Shu qadar muhabbat, sadoqat qilibsiz-da o'zingiz ibrat bo'lib. Ha, mamma repetitsiya paytida yiqilib qo'lim singan borib shundoq gips qilganman, kelganman. Bular endi repetitsiya bo'lmaydi deb endi o'zi men kirib borsam Madina. Davom etdi repetitsiya. Voy, sen qahramon. Ana o'shandan keyin bor jahti jon jahti bilan ishlay boshladim. Mana Nilufar. Ajoyib obraz yaratdi. Nilufarga. Da, shunaqa Nilufarga. Sadoqatlilar yig'ilgan ekanda Hamida opajon, haqiqatda bu teatrda. Demak, tabiiyki, bularni shogirdlari ham o'zlaridan kam bo'lmagan shogirdlar bo'lishadi. Misol uchun fidoiy, juda ham fidoiy. Oshirvoradi. Nihoyatda oshirvoradi bularni. Hey deb qolma. Madaniyat va ma'rifat telekanalini tomosha qilib turgan, kasb tanlash ayyomida turgan yoshlarga aytmoqchimiz, agar kasbni sevmasangiz, yaxshisi u yoqqa bormay qo'ya qoling, to'g'rimi? Shu. Shogirdlar nima deyshar ekan? Madina opamga shogirdman. Garchi o'zlar tan olmasalar ham mayli. Tan olasizmi? Tan olaman. Qanday shogird bo'ladi? Rahmat Madina opa. Qon bosimlar ko'tarib turgan bo'lsa ham, mana bir paket dorilarni ko'tarib yurgan bo'lsalar ham, o'sha dorilarni shunday ichib ora-orada sahnada joylar yo'q joylar bo'ladi-yu. Kelib dorilarni ichib yana sahnaga chiqib ketaversalar qarab turaman-da, ey xudoyim. Shunchalar ham fidoilik bo'ladimi deyman. San'atga shunchalar ham mehr bo'ladimi deyman. O'zlarini o'ylamaydilar-da. Dorini ichib chiqib ketaveradilar, aytaman-yu, tuba. Sahna davolaydi degan gap bor-ku, haqiqatan Madina opada ko'rganman shu narsani. Oldin ishonmasdim, keyin o'zimni ham boshimdan o'tdi. Shuncha aytaman. Yo'qdi-da ijobiy kasallik. Bu ijobiy kasallik haqiqatan. Esdan chiqib ketadi-da, bu sahnaga chiqqandan keyin esdan chiqib ketmaydi, Madina opa, yaxshimisiz? Yoshlar bilan ham nafas ishlaydilar-da, bir charchashlarini ko'rmayman-da. Biz ba'zi yoshlarimiz charchab, anaylarda kulislarda yursa, sahnada turmaydimi deb bir baqiradilar. Yugurib kelasiz. Ovozlari zo'rku endi, ovozlari Xudoga shukr juda ham yaxshi ovozlari bor. Shu ovozlari bir baqirib qolsalar bormi? Keyin niqtab turganlarga yarasha, misol biz ham ba'zida Madina opa, mana shunaqa qilmading desa, shunaqa qilmadimmi? Shunaqa aytib turganda deb turadi. Ha, demak buni ham qabul qiladilar. Aytib turganda mana shunaqa payt, adashsam aytgin deydilar. Bemalol masalan, gohida onamiz bo'ladilar, gohida biz bilan tengdoshdek bo'lib ketadi. Mana lekin hozir yuqorida she'r aytishlar haqida gapirishdi. Rostdan ham Madina opam juda ham chiroyli she'r o'qidilar. Teatrimizda Abdulla Arifni hayoti va ijodi haqida yillar armoni degan spektakl qo'yildi. Men o'sha spektaklda Abdulla Arif rolini ijro etdim. Madina opa men onamni o'ynadilar. So'z isboti bilan bo'lsa, mumkin bo'lsa. Endi o'sha yerda
bir 20'dan ortiq şiir yodladım. Şimdi şiir okuşta aldın hem insta unchalik nima qilmasdim, lekin menga ustozlik qilib Po'lat Mamajoyda mamla o'qiladi deb turib spektakl repetitsiya boshlangandan beri men o'rgatib turgan inson Madina opam bo'ladi. Yuzlaringni mayliga yashir. Kerak emas nozlar, ibolar. Go'zallikning qoshida xir cho'kka tushgan hatto xudolar. Nega kerak behuda junun va bu dunyoga g'avg'o solishdan? Ayrılıktan korkmasman bugün. Men korkaman, sevib qolishdan. Yaşayın, yaşayın. Rahmat. Ustoz uchun bundan baland e'tirofni o'zi bo'lmasa kerak. Nilufar xonim, nima deysiz? Sadoqat spektaklidagi sadoqatli rollari bilan Madina opam festivalda yilning eng yaxshi aktrisasini oldilar. Sadoqat bilan. Qaray, esimda yo'q. O'sha paytda hammamizni havasimiz kelgan. Boyiga gaplarga yana bir qo'shimcham bor edi. Madina opam rostdan ham juda ham sadoqatli, intizomli aktrisalar qatorida bizaga juda ham ibrat. Sahnaning orqasida joylariga juda ham vohli kelib turadilar. Spektakldan 2 soat oldin rostdan ham keladilar. Qoyil. Bizni hattoki uyalamiz. Yana shundoq qilarlar-da, bitta qarab qo'yarlar. Agar kechga qolsak, indamaydilar. Keyin bir pastdan keyin bolalaring tinchmi? Uying tinchmi? Boshladik dedi. Birinchi shuni so'raydilar. Mana hozir men suhbat davomida yoshliklardagi mas'uliyatlarini bildimki, farzandlarga bo'lgan e'tiborlari. Teatrda 15 yildan beri ishlasam, ancha narsa o'rganganman. O'rganyapman desam ham bo'ladi. Mana yaqinda Abdulla Arif spektaklida ham qizlarini o'ynadim. Shunda to'r qator she'ri ham Madina opam eslaysiz Madina opam nechchi kun o'rgatdilar. To'r qatori ham hattoki Çarx urardım samoda. Yulduzim yoldosh edi. Yulduzimga termulib, yulduz ko'zimda yosh edi. Der edim jon yulduzim, vaslinga yetkar meni. Der edi. Der edi. Ko'k sevmagay. Sendek gunohkor bandam. Hayır, haqiqiy so'z isboti bilan, haqiqiy ustozlik maqomi sizga muborak bo'lsa, vaqt shu qadar tez o'tdiki, bizga ham bilingani yo'q. Madina opa, shogirdlaringiz, do'stlaringiz shu qadar ko'p ekanki, yana aytamiz, bir soatga jamlash shuncha fikrni juda ham qiyin. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlaridan bir shogirdingiz dil so'zlarini aytib, video lavha qilib yuborganlar. Hozir navbatni lavhaga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Assalomu alaykum Madina opajon. Bugungi kecha sizga bag'ishlangan ekan, mana bir kichkina voqeani eslashni xohladim. Madina opajon, esingizdami? 1984-yil. Yosh gvardiya teatri. Rahmatli Bahodir Yo'ldoshev Zinuli spektaklini o'rgan edilar. Bu spektaklda barcha ustozlar band edi. Shular qatori yangi kelgan yosh aktrisa Menga ham Bahodir aka ustoz san'atkor Malika Ibragimovaga dublyor qilib rol berdilar. O'sha kuni repetitsiya men bilan boshlandi. Bahodir aka repetitsiya davomida meni shunday holatga keltirdilarki, menda isterika boshlandi. Bu isterika meni chap yonimda o'zini joyini kutib, replikasini kutib o'tirgan Madina opaga o'tdi. Madina opa gapirishi kerak, lekin Madina opa shu darajada isterika boshlandiki, ko'zlarida yosh oqib ovozlari bo'lib gapira olmadilar. Shunda Bahodir aka Madina opaga qarab, "Siz nimaga yig'layapsiz?" deganlarida Madina opa, "Shu kichkinagina qizchani ichida shuncha dard bor ekan. Men chidolmadim" deganidilar. Esingizda mi Madina opa? Madina opam ana shunday ustozlar. Ustoz, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizdek ustoz bilan birga bitta sahnada ijod qilganimdan faxrlanaman. Yana siz bilan birga va boshqa barcha ustozlarim bilan birga ijod qilish nasib etsin. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda uchrashaylik. Ustoz uchun bundan katta baxt bo'lmasa kerak. Yo'q, yo'q. Sog'inibsiz-a, ko'zlaringizda yosh aylandi. Gapirgan, eslagan, eslatganini qarang. Haqiqatda shunaqa bo'lganidi. Hozir ketdi xayolim o'sha yerga. Rahmat. Mana shunday do'stlar davrasi hech birimizni hech qachon tark etmasin deydilar. Qalb sir saqlanadigan idish, lab esa
onun kulfi, dil ise onun kalitidir. Kulfi dilimizni ochadigan mana shunday sadoqatli, mehr muhabbatda yakto do'stlarimiz hech qachon bizni tark etishmasin. Quvonchlarimizni hattoki g'amlarimizni ham birga baham ko'raylik. Aynan dam olish kunlarida ko'rsatuvimiz efirga uzatilyapti. Vaqtingiz bor, fursatingiz bor, albatta do'stlaringizni yo'qlang. Ular shunga loyiq, qadrlangan insonlar hamisha qadrlanishadi. Xayr, omon bo'ling. Rahmat e'tibor uchun kattakon. Hammamiz birgalikda esladik, xotiraladik, ko'pchiliklarni esladik. Shuning uchun albatta mana uni xolisingiz ham yig'olmaysiz hammasini. Chunki hammamiz vaqtimiz yo'q. Mana mashinaqangi ko'rsatuvlar bir-birimizga dil ishor qildik. Tanqid ham qilishmi yo faqat maqtashdimi? Yo'q, qilishdi. Juda to'g'ri tanqid. U tanqid emas, qanaqadir bir kamchiliklar, xislatlarimni aytishdi. Oshirib olgan Jamol, o'zi oshiradigan odamman men. Tabiatim shunaqa. Aktyor bo'lmasa. Har bir, masalan, men Hamidani mana shunaqa ko'rsatuv bo'lishini xohladim hozir. Men ham aytadigan gaplarim bor. Malikani to'g'risi shunaqa. Bu ko'rsatuv nimasi bilan odamni yuragiga jiz etdi? Samimiyligi bilan, odamiyligi bilan. Pafs yo'q, yolg'on yo'q. Yolg'on bo'lmadi. Mana shuning uchun ham qanaqadir hech ajrashkimiz kelmayapti. Minnatdorchilik hissi qanaqadir yana yosharib ketganga o'xshaydi. Faqat o'sha oylikka chidab, chinichiga qo'yib, qiyinchiliklar ko'rib, biromata na to'yga, keyin serialda ham uncha hammani ko'raman. Madina juda kam kirib, aql, demak, o'sha did degan narsalar bor-da. Hamma narsaga tashlamaydi. O'zini bahosini biladi-da bu inson. Fidoiyligi shundan. Sahna ortidagi hayotini ko'proq biz bilamiz. Aytinglar. Yo'q. A ularni qanday aytamiz? Uni bolasini ko'tarib teatrga yugurib kelganinimi? Qiyinchiliklarinimi? Ularni kitob qilib yozish mumkin, lekin hozir 1 soatda qaysi birini aytasan? U turmush tashvishlari, u san'atdagi og'irlar, yuklar, ko'z yoshlar, dardlar. Hoz qayriga aytasam, bugun bayram. Kutilmaganda sinfdosh paydo bo'lgani ma'lum uchun umuman kutilmagan bir syurpriz bo'lganday bo'ldi. Bilmagan narsalarimiz bor ekanda. Bilmagan narsalar masalan ochilar ekan, sirlar ochilar ekan, bilmagan narsangiz bilar ekan. O'sha o'zim tasavvur qilgan Madina opamdan boshqa Madina opani ham ko'rganday bo'ldim. Qani edi mana sinfdoshlarimni ko'rsam, yangi syurpriz.